Shavkat Mirziyoyev Ko'ksaroyda bokschilarimizni qabul qildi. Gianni Infantino paxtakorni chempionlik bilan tabrikladi. Ro'ziqul Berdiyev 2 bo'limning 15 daqiqalaridan so'ng tashabbusni AGMKga boy berib qo'ydik. Azar e'tibor qilmayapman. Mahmud Murodov: boshim betondan va biz o'zbeklarni yengish oson emas. Delikt: nega Barselonaga o'tmagani ma'lum bo'ldi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz borsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim, 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Mol shumora baroy minoksidil megamina semo pech baroy rishan doru girifta budam. Va shumo metonen omada ayam ijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Shavkat Mirziyoyev Ko'ksaroyda bokschilarimizni qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 27 sentyabrdagi farmoniga muvofiq Rossiya Federatsiyasining Yekaterinburg shahrida bo'lib o'tgan boks bo'yicha jahon chempionatida yuqori natijalarga erishgan bir guruh sportchi va murabbiylar faxriy unvonlar va medallar bilan taqdirlangan edi. 30 sentyabr kuni Ko'ksaroyda ana shu yuksak mukofotlarni topshirish marosimi bo'ldi. Marosimda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, sport federatsiyalari rahbarlari, bokschilarning ota-onalari ishtirok etishdi. O'tgan qisqa vaqtda mamlakatimiz vakillari bir nechta turnirlarda ishtirok etib, ulkan yutuqlarni qo'lga kiritdi. Xususan 14-22 sentyabr kunlari Qozog'iston poytaxti Nursulton shahrida bo'lib o'tgan Yunon-Rum kurash bo'yicha jahon chempionatida O'zbekiston terma jamoasi 4 medal bilan 2 o'rinni egalladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimiz sportchilarini, ularning ustoz va murabbiylarini, butun xalqimizni boks bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasining tarixiy g'alabasi bilan samimiy muborakbod etdi. Jahon chempionatida yuksak martlik va matonat ko'rsatib, yurtimizga shunday buyuk g'alabani olib kelganingiz har qanday tahsin va tasannolarga munosibdir. O'sha kunlari keksayu yosh butun xalqimiz sizlarga zafar tilab, katta hayajon va qiziqish bilan o'z nigohini Yekaterinburg arenasiga qaratdi. Elimiz ana shu ulkan ishonchni oqlagan sizdek jasur vatanparvar avlod bilan haqli ravishda faxrlanadi, dedi davlatimiz rahbari. Bu g'alaba O'zbekiston boks maktabi, O'zbekiston bokschilari degan so'zlarni jahon sporti tarixiga oltin harflar bilan muhrlab qo'ydi. Endi O'zbekiston bokschilarini O'zbek boks maktabini tan olgan ham tan oladi. Tan olmagan ham tan oladi. Endi O'zbekiston o'zbekistonlik desa, manaman degan bokschilar ham o'ylab ringga tushadigan bo'ladi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Hamma qilayotgan ishlarimizda maqsad xalqimizni rozi qilish, yoshlarimizni barkamol etib tarbiyalash. Sizlarning g'alabangiz har bir sohada adolat bo'lsa, uzoq-uzoq qishloqlardagi iste'dodlar ham o'z o'rnini topsa, albatta natija bo'lishdan yana bir dalolat. Bu barcha yoshlarimizni marrani baland olib, o'z ustida ishlashga ulkan muvaffaqiyatlarga erishishga ruhlantiradi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Gianni Infantino paxtakorni chempionlik bilan tabrikladi. Xabaringiz bor, Toshkentning paxtakor klubi Coca-Cola Superligasi 20 tur doirasida Bekobodda Metallurg'ni 2-1 hisobida mag'lub etdi va muddatdan avval chempionlikni rasmiylashtirdi. Sherlar Bekoboddagi g'alabadan so'ng O'zbekistonning 12 karra chempionlarga aylanishdi. FIFA prezidenti Gianni Infantino O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga maktub yo'llab, paxtakor klubini mamlakat chempionati oltin medallarga ega chiqqani bilan tabrikladi. Paxtakor klubi 2015 yildan buyon ilk marta yana O'zbekiston chempionligini tantana qildi. Ushbu yutuq klubning aql va mehnatkash jamoasi, murabbiylar shtati hamda futbolchilarning ulkan mashaqqati mahsulidir. Mazkur muvaffaqiyat bilan paxtakor klubining barcha vakillari hamda ishqibozlarini muborakbod etaman, deya o'z tilaklarini yo'lladi FIFA prezidenti. Ro'ziqul Berdiyev 2 bo'limning 15 daqiqalaridan so'ng tashabbusni AGMKga boy berib qo'ydik. Bugungi o'yinda jamoamiz charchab qolgani ko'rinib qoldi. 1 bo'limni teng kurashlar ostida o'tkazdik. 2 bo'limning 15 daqiqalaridan so'ng tashabbusni AGMKga boy berib qo'ydik.
qarshi hujumlarda vaziyatlar bo'ldi, ammo bulardan naf chiqara olmadik. Aniqroq harakat qilishimiz kerak edi. 94-daqiqada standart vaziyatda oldinga berilib ketdik va qarshi hujumda Baydullayevning individual harakatlari evaziga gol o'tkazib yubordik. Lekin futbolchilarimiz bor kuchlari bilan yaxshi natija uchun harakat qilishdi. Hozir jamoaning jismoniy holati yaxshi emasligi natijalarga ta'sir qilyapti, deydi Berdiyev. Azar e'tibor qilmayapman. Real Winger Eden Azar yangi jamoasiga moslashish jarayoni qanday kechayotgani haqida fikr bildirdi. Mendan ko'p narsani kutishmoqda, shu bois men tomonga yog'ilayotgan tanqidlar bu normal holat. E'tibor qilmayapman. Jarohatimdan qutuldim va endi 100% ga tayyorman. Gol urishni boshlaydigan bo'lsam, barchasi oson kechadi. Oldinga qadam tashlashim kerakligini tushunmoqdaman, deydi Azar. Mahmud Murodov: Boshim betondan va biz o'zbeklarni yengish oson emas. 3-raundda qanday qilib turib bera oldingiz? Men o'zimga o'zim shu yerda jang qilmoqchi edingmi? Shunday qil. Sen onang, otang va akang tomosha qilmoqda, dedim. O'zbekistonda uyimiz yonida katta proyektor o'rnatilgan va jang hamma qo'shnilar uchun qo'yib berilgandi. Shunda onam uchala raundni ham ko'ra olmasligini aytdi. Nimaga buncha uzoq, dedi u. Va asabiylashdi. Qo'shnining bolasini quchoqiga oldi, yurdi va jang tugashini kutdi. Floyd Mayweather turnirdan so'ng sizga nimadir yozdimi? Biz telefonda gaplashdik va yozishdik. Floyd g'alabamdan xursand bo'ldi va qachon qaytishimni so'radi. Shuningdek, Chexiya va O'zbekistondan juda ko'p odamlar qo'ng'iroq qilishdi. Ko'plab chex jangchilari meni tabriklashdi. Mehmonxona lobbisida hamma alkogol ichishni boshladi. Men esa UFC jangchilariga tiklanish uchun beriladigan kokosli suvni ichdim va butun paketni o'zim bilan xonamga olib ketdim. Raqibim esa pivo bilan oldimga kelib tabrikladi va birgalikda ichishni taklif qildi. Men esa unga ichmasligimni aytdim. Bu gapimdan juda hayron qoldi. U menga jamoasi ushbu jangga qarshi ekanligini, uni men bilan jangidan qaytarmoqchi bo'lishganini aytdi. Jang faqatgina u men bilan kurashishni xohlagani uchun bo'ldi. U yaxshi jangchi va men aynan shunday jangchi ustidan g'alaba qozonganimdan mamnunman. Endi bu tarix. O'zbek 12 kundan so'ng bo'ladigan jangga rozi bo'ldi, chiqdi va yutdi. Shartnoma imzolashdan oldin Las-Vegasda UFC prezidenti Dana White bilan ko'rishdingiz. Muloqot nima haqida bo'ldi? Men uning yoniga bordim va so'radim. Menga shartnoma bering, noyabrda Moskvada jang qilish imkoniyatini taqdim eting. Bu mening orzuim. U yerda muxlislarim ko'p, dedim. U esa: "Tashvishlanma. Biz sen haqingdagi barcha narsani bilamiz", dedi. Delikt nega Barselonaga o'tmagani ma'lum bo'ldi. Himoyachi Mateus Delikt nima uchun Barselonani emas, Juventusni tanlagani ma'lum bo'ldi. Manbaning xabariga ko'ra, Delikt kataloniyaliklar himoyachisi Gerard Pique bilan suhbatlashgan. Delikt va Pique ta'tilda tasodifan Bagamadagi mehmonxonada ko'rishib qolishgan. Niderlandiyalik futbolchiga Pique'ning munosabati yoqmagan. Shundan so'ng u Juve'ga o'tishga qaror qilgan.